Bolangizni juda o'zboshimcha o'stiribsiz-da. Bizga yaxshi tuyulgani, demak, sizga yoqimsiz tuyularkan, bolam. Sizdek odamning o'g'li qanday qilib bunaqa iflos ishlarga o'ralashib qoldi, sira tushunmadim. Biz uchun pok narsalar, demak, sizga iflos tuyularkan, bolam. Men faqat janoza namozini bilaman. Sizni ham namozingizni kimdir o'qiydi, Xudo xohlasa. Duo qildingizmi, qarg'adingizmi, tushuna olmadim, qariya. Biz uchun duo, sen uchun qarg'ish. Oqsoqol, sizni ham charchatib qo'ydik. Ammo nailoj, savdoda hamma narsa mumkin. Sizlarda mumkin, bizda gunoh, bolam. Otang sendan ham xavfli, Po'lat Alemdar. Quroli yo'qdir-u, biroq ertalabdan beri gap bilan jonimni olib bo'ldi. Straight from the underworld, coming from the underground.